karanla resmi oynattırdı, yani yürüttü. Apayı manikörüğünde bekket tuttu bu adam. Kadoklengen de ana kadoklengen, bana kadoklengen, maslarca bunu kürtet ama ana kadoklengen bu. Lekin bunu sanasını kayırdan topamız. Hani kayırda var işlep çıkarlı gel sanası kayırda bunu, kayırda. Ya bunu bronca ayda yazılgen mi? Bu balalar üç günçe çapala bar bu yoldan bir yokka barıp geledi. Bu hazır salkın havada bu su izi içiş. Balanın sağlığı için cüdeyem zarar çünkü Assalomu alaykum, hurmatli Haqiqat yo'lida kanalini hurmatli kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Quvonchay Sherjonova birga bo'lyapmiz. Kecha biz mana shu internet tarmog'i orqali, ya'ni Haqiqat yo'lida kanalimiz orqali mana shu Urganch tumani 9-son umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan video lavha bilan murojaat qilgandik va hozir o'zingiz ko'rganingiz mana bu video lavha ham Urganch shahrida 3-sonli maktabda bo'lib o'tgan holat. Endi bu holat hozir hammang o'zlar o'zim ham mana shu video murojaatni ko'rib, menga murojaat qilgan ota-onalarni yo'llagan murojaatini ko'rib, to'g'risi o'zim boshqacha bo'lib ketdim, chunki mana shu bizning farzandlarimiz iste'mol qiladigan mana shu pechenyalarni vaqtida ko'rilmaganligi, sanasi, ishlab chiqarilgan joyi va qadoqda bo'lmaganligi uchun shunaqangi bolalarimizga hozir o'zingiz ko'rdingiz, pechenyada kurt bo'lganini ko'rdik. Shunaqangi holatdagi video lavhani havola qildik sizlarga. Endi bunga sababchi bo'lganlar kimlar va buni qabul qilayotganlarchi degan savol sizni ham meni ham o'ylantiradi. Mana shunga sababchi bo'ladigan tadbirkor qayer bilan shartnoma qilingan bo'lsa ham, qaysi maktab bo'lsin yoki boshqa joy bo'lsin, mana shu shartnoma qilgan tadbirkor nima sababdan bunaqangi holatlarga yo'l qo'yayapti? Men hozirgi mana shu video murojaatimni aynan barcha maktab direktorlariga aytmoqchiman. Bu bizning farzandimiz. Mana farzandim shunaqangi pechenya yoki shunaqangi vaqt ko'rsatilmagan keks deymizmi yoki shunaqangi olma deymizmi iste'mol qilishiga men umuman qarshiman. Hattoki uyimda ham bunaqangi holatlarda farzandlarimga pechenyalar yoki bo'lmasa bunaqangi kekslar olib berib, mana shuni yedirmayman. Shaxsan men shu ishni qilmayman. Lekin hurmatli maktab direktorlari, o'zingiz mana shu kelgan paytda tadbirkordan qadoqlangani, qadoqlanmaganligi, vaqti, soati, qachon ishlab chiqarilgan, qaysi tadbirkordan ishlab chiqarilgan, mana shularni shoshmasdan o'zingiz nazorat qilib olishingizni so'ragan bo'lardim. Har bir maktab direktori har bir bolaga ovqatlanayotgan mana shunaqangi nima iste'mol qilsam bu joyda faqat bitta farzand emas. Nechta bir misol uchun 7 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz iste'mol qiladi. Mana shuni maktabga kirgizishda o'zingiz shifokor bor bu yerda, sizni misol uchun mana shu yerda zam direktorlaringiz bor, o'zingiz bo'lasiz. Mana shuni nazorat qilib olishingizni so'ragan bo'lardim va agar talabga javob bermaydigan bo'lsa, albatta tegishli organlarga murojaat qilishingizni so'ragan bo'lardim. Chunki hammani qo'lida telefon bor, mana shuni videoga olib yoki tadbirkorni o'zini chaqirib, mana shunga javob berishini va qadoqlangan mahsulot sanasi vaqti ko'rsatilganini olib kelishini talab qilishingizni men sizdan iltimos qilgan bo'lardim, hurmatli maktab direktorlari. Mana kommentariyalarni ko'ryapmiz. O'zingizdan qoladigan mana shu so'zlar o'zingiz ham kommentariyada ko'ryapsizlar, o'qiyapsizlar. O'zingiz ko'ring, shu kommentariyalarni o'qib ko'rishni tavsiya qilardim. Va mana shu tumanlardan kelayotgan murojaatlar, bizga bir qancha videolar kelyapti mana kechadan keyin.
Fakat bu Urganch tumanida bo'layotgan holat emas ekan. Bu barcha tuman shaharlarda bo'layotgan holat ekan. To'g'ri, yurtboshimiz bizni fush farzandlarimizni shu tushlik nonushta qilishi uchun sharoitlar yaratib berdi. 7 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan. Lekin bu degani tadbirkor ham o'zini mana shunaqangi vaqti o'tib ketgan pechenyalar deymizmi yoki qadaqlangan mana shunaqa vaqti o'tib ketgan kekslarni bolalarimizga bersin degani emas axir bu. Sizga kuniga kamida 800 ming so'mlik 1 million so'mlik pul o'tyapti sizning schotingizga. Mana shu bolalarimizga olib keladigan mahsulotlaringiz uchun. Lekin siz mana shunaqangi o'zingiz farzandingizga ravo ko'rmaydigan mahsulotlarni maktablarga olib borib tashab ketyapsiz. Bersang ham berasan, bermasang ham berasan deb. To'g'ri. 1 2 3 marta ogohlantirilgan. Mana kuni kecha 24 oktyabr kuni ogohlantirilgan ekan dalolatnoma tuzilib, hokimiyatga mana shu berilgan ekan dalolatnomalar tuzilib. Ogohlantirilgan tadbirkorni, hurmatli tadbirkor, siz talabga javob bermaydigan mana shunaqangi mahsulotlarni olib kelib berayapsiz. Deb ogohlantirilishiga qaramasdan mana kuni kecha boryapman. Baribir o'shanaqa narsa olib kelyapti bu tadbirkor. Bunga tadbirkorga kim chora ko'radi? Keragi emas. Agar shunchalik muhim bo'ladigan bo'lsa, mana shu maktablarning ichida bufetlar bor. O'sha tadbirkor ham, tadbirkor o'sha bufetda o'tirgan ham. Har bir bolamizga kuniga 2 ta pirajki, o'sha pishib turgan gazning ustida yoki 2 ta go'mma bersa, o'sha yerdan nimaki bulochka bersa, shirin choy bersa, yo bo'lmasa o'sha da kompot bersa tashkillashtirib, o'sha yetadi. Lekin tadbirkorning schotiga misol 800 ming so'm, 1 million so'm oyiga chiqyapti, kuniga chiqyapti, oyiga emas. Lekin shunaqangi narsalarni berishib, bolalarimizni sog'lig'ini yo'qotyapmiz. Bolamni misol uchun meni bir qo'liga tikon kirsa, to'g'risi, meni yuragim achib ketadi. Hali oshxozoniga kiradigan taom bu, pechenya bu, och bo'ladi, u bola qayerdan bilsin? Nima bor, nima yo'q ekanligini. Hidlanib ketgan pechenyalar, bilasizlarmi? Hali men o'zimga kelmayapman o'sha holatdan. Talab qilishimiz kerak, haq-huquqimizni bilishimiz kerak. Hurmatli direktorlar, u sizni, misol uchun, bolangiz bo'lmagan bilan boshqani bolasi. Misol uchun, 5000 so'mlik kuniga nonushta qilaman deb, u millionlagan ukol dori olib, sog'lig'ini yo'qotib, yana onasi kecha kunduz ustida, buvisi, buvasi ustida o'tirib, uni kasallanganiga joni achiydi, hammamiz ham insondan yaralganmiz. Yana eslatib o'taman hurmatli direktorlar, maktabga keltirilgan har bir mahsulotni sana mana shu qadoqlanganda ana qadoqlangan, mana qadoqlangan, men sizlarga buni ko'rsataman, ana qadoqlangan bu. Lekin buni sanasini qayerdan topamiz? Qani qayerda bor ishlab chiqarilgan sanasi? Qayerda buni? Qayerda? Yo buni biron joyda yozilganmi? Yo bo'lmasa mana shu kecha bergan pechenyasini qayerda yozilgan bu? Qani qayerda? Qayerda yozilgan? Yo buni orqasida yozilganmi bu? Yozilganmi orqasida? Bunaqangi qilib ko'rsatilganmi? Yaroqlik muddati. Mana shularni talab qilishimiz kerak. To'g'ri olib qolmanglar. Bir necha yillar oldin ham mana shu tushlik tashkil qilinmagan vaqtida ham bolalarimiz sumkasiga bir parchagina non solib borib, biz ham o'sha yoshlik paytimizda shunaqa non bilan kunimiz o'tgan. Lekin vaqt o'tgan, qurtlagan, yoki ichidan chivin chiqadigan, yoki mana bunaga mana bunaqayna простой вафлиларни бериб бунақанги вафлиларни бериб одига номига тадбиркорнинг чонтагини бойитиш эмас мақсад ва яна эслатиб ўтмоқчиман мана шу энди салқин ҳаво тушяпти ҳозир комментарийлардан келиб айтиб ўтмоқчиманки шакарли ширин чой деяпти ёки сутли какао деяпти қадоқланган сут деяпти лекин ҳурматли тадбиркорлар бу суингизни олиб bu bolalar 3 kuncha chopala borib bu yoqdan bu yoqqa borib keladi. Bu hozir salqin havoda bu suvingizni ichish bolani sog'lig'i uchun juda ham zarar. Chunki sovuq bu, sovuq, buzday bu. Buni u bola hozir salqinda icha olmaydi. Buni yozda bersangiz mayli, lekin o'sha yerda yozilgan mana shu sizning nonushtali 5 kunlik taomnomangizda yozilganidek
sütlü kakao, şəkərli şirin çay, sütlü kakao, qadaqlangan deyilgən, mana şu nərsələrini verişiniz kere. İndi salqın, əgər siz mana şuna xəngi nərsələrini bir olmaydıgən bolsayız, 5 litrlik, 6 litrlik termizlər var bazarda. Olib bering də, mana şu məktəbdə 2-3 ta termiz qoyun, çaşkələri bilən təşkilləşdirib bering, adına razı iş. Özü o şəhərdə, anı o, su qoy malaku, salıb, içəgi az yine şu bron nərsə, ya ki, Ştuklu cüzda var kədən salıb, oşu adına razı ki, nəməkə termizdən su bası bolaya bir adı. O bolaya hazır bu salkında buna qəngi su içmiydi. Yəni, bollarımız çöpələb kirlədi, uyaqdan bir yaqqa. Oşu üçün, mana şu, əgər siz qolizdən qadaqlangan kofi, ya ki, kakova, ya ki, süt bir almaydıgən bu səyiz, şəraitini təxləb qoyun cəyəkə. Termiz alıb gelin, adına razı ki, oşu stakan çıx getirin, su qoy malako getir berin, ya ki, Donalik, mana shu pachkalik choylar bor. O'shalardan keltirib sharoitni qilib bering. Shunchaki sizga buni berayotgan pullar albatta bizni bolalarimiz uchun yurtboshimiz qilyapti o'shani. 7 yoshdan 11 yoshgacha farzandlarimiz uchun. Lekin buni shunchaki sizga havodan olib berayotgani yo'q bu pullarni. Bu pullar bizni davlatga qilgan mana shu soliqlarimiz evaziga sizga mana shu tadbirkorga sizga o'tkazib berilyapti. Har bir bolaga olib borayotgan narsangiz xuddi o'zingiz farzandingizga olib borayotgandek bo'lib, mana shu qarab olib boring. Uyda biror narsa bolaga yedirsak yoki nima qilsak ko'rib, bo'lib nima bo'ldi bu? Yaxshimi, yo'qmi sotib olishdan oldin ko'ramiz. Uyga kelganda ham bir qator ko'rib bolamizga yediramiz. Bizim bolalarimiz, u sizning bolangiz bo'lmagan bilan bizning bolamiz zamarq emas, u yomg'irda unib chiqadigan. Ertaga biror narsa bo'lsa, mayli achimaydi, yana yomg'ir yoqsa zamarq chiqadi, bolam bo'ladi deb o'tirmaymiz. Bu bizning mana shu tanimi onalarni mana shu vujudidan chiqqanda farzand. Biz bilamiz, farzandimizni biror narsa bo'lsa, jonimiz kuyadi bizni. 7 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan Bolalarimizning 5 kunlik taomnomasini qat'iy nazoratga olib, kerak bo'lsa har bir mana shu tadbirkor kelib berayotgan joyda kameralashtirib, mana shuni o'rniga qo'yish kerak. Va o'zingiz nazoratingizga olishingiz va bunaqangi olib kelib pechenya berayotgan yoki mana shu vaqt o'tgan yoki buna bunaqa chirik bosgan nimalarni berayotgan tadbirkorlarga chora ko'rishingizni iltimos qilaman va talab qilaman. Hurmatli Haqiqat yo'lida kanalimizning hurmatli kuzatuvchilari, sizlar bilan men yana Quvonch Sherjonova xayr deb qolmayman, aksincha ko'rishguncha deb qolaman. Har bir murojaat tezkorlik bilan hal bo'lishi mumkin. Bu borada siz ham men ham inson ekanimizni esdan chiqarib qo'ymasligimiz lozim. Shuni ham eslatib o'tmoqchimanki, darro mani ustimdan yozib, chizib, falon bo'ldi, pistiyon bo'ldi, bloger falonchi demasdan har bir idora tashkilot, xalq ta'limi bo'ladimi, yo bo'lmasa maktabgacha ta'lim rahbariyati bo'ladimi, har biring o'zingi vakolatingni bilgan holatda ish olib borsangizlar maqsadga muvofiq bo'lardi va Men qaysidir idora tashkilotini qaroatlik qilmoqchidan yiroqman, lekin mana shu o'zlaringizni ba'zi-ba'zida mana shu vazirlar kelsa, viloyatga oldilarda tushib, falon maktabimiz falon-falon bo'ldi, pistiyon bog'chamiz falon-falon bo'ldi demasdan, bu ichki tizimini ichkarisiga kirib, nimalar bo'lyapti maktab Da, nimalar bo'lyapti bog'chaning ichida? Bular bilan bir direktorlar bilan yo bu o'sha bolalar, bolajonlar bilan bir dildan bir otalik, onalik hislari uyg'onib, mana shular bilan ichiga kirib, dardini, tashvishini o'rgansangizlar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana so'zlarim shu va haqiqat bormi, haqiqat yo'qmi? Men ham haqiqat izlagan holatda sizlar bilan birgaman azizlarim. Kommentariyadagi fikrlaringiz uchun alohida o'z minnatdorchiligimni bildiraman va har biringni yozgan kommentariyangni o'zim shaxsan o'qib chiqdim. Barchangizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va prokuraturaga ham bu borada ish olib borayotgani uchun Xorazm viloyati prokuratura xodimlariga alohida o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Xayr.